Assalomu alaykum. Hurmatli obunachilarimiz, mana yangi shashlik ko'rinlarimiz namunalari tayyor bo'ldi. Mana buyurtmaga asosan kerakli logotiplarni ham urib beramiz. Yon tomonidan ham havo nima qilish uchun ham logotiplar qo'yilgan. Eng asosiysi shashlikni pishirishda juda qulay. Yig'ib olinadi bemalol. Bir joyga olib borishga ham yaxshi, yo'lda olib yurishga ayniqsa. Xo'p, shashlik sixlarini joylashtirishga qulay, moslangan hamma nimalari. Uchta izli qilib. Xullas, yangi namunadagi mahsulotlarimiz ko'rasizlar, baho berasizlar.